Katakdan chiqmay yoz, katakdan. Chiqqan yo'q-ku. Katakni ichiga harflarni qisib yoz. Sinif bo'lmaydi, sinf bo'ladi, to'g'rilab yoz. Ruchkani tishlama, g'ajima shuni, kuchuk. Daftaringga nima ichizdi? Olib kel qo'lingni. Olib kel. Qo'y. Qo'y. Yum, yum. Shuni tiqib yuboraman og'zingga, yum. Ey, tandirni yoq, non yopaman. Bo'ldi, men yoqaman. Men yoqaman. Zo'rg'a olibdi. Rezingda yoqdingmi? Bo'lmasa yonmaydi-da, ona. Ha, o'la tentak, nonga hidi o'tiradi-ku. Yoqolmasang yoqolmayman de. Yoqolmayman. Yoqasan. Bu yoqqa kel. Yoqasan hozir shuni. Qara. Shamollaysan, kuchuk. O, sovuq emas, iliqroqday bu. Agar kechqurun oyog'im og'ir desalaring, urib o'ldiraman. San ham yirtilganmi, aka? Ha, ketdik, onamlarga aytamiz, yangi olib beradilar. Давай. Ona, patinkam yirtilib, yangisini olib bering. Olganimizga bir oy bo'lgani yo'q. Shuni ham darrov yedingmi, yemita? Yo, maniki original, buniki aytib yetilgan. Original olib bermagansiz manga. Bu yirtilmasdi shu. Nima qilish? Ah! Pomidor qoqilari piyosetkaga solib, chetga olib chiqib qo'ylaring. Bo'ldi, xo'p. Yema, orqamda ham ko'zim bor. Baxki mana bu tapilar chiroyli qilib terib qo'ymaydiga. E, man qo'lim sasiydi. Ha. O'chir. Chiroyli qilib ter. Latofatli bo'ldi mana. Mishig'ingni oqizmay ekan. Narvonni ko'tarib nariyoqqa borib qo'y. E, ko'tara olmayman, og'ir bu. Xola, oyimlar bozorga ketdilar, shunga kechgacha sizlarnikida turib turar ekanman. Aylanib ketay, qizim. O'zim kelin qilaman, siz aylanay. Marg'ibani qizi supurgini olib keldi topib. Xo'p. A, supurgimni olib kelim. Men qidirsam supurgi yeri tagidan bo'lsam topilmaydi, a? Onam, man uylansam, Xonsaroydan uy olib, hammalaringizni olib ketaman shu yoqqa. Ha. Man karatega boraman. Mana bu menga bo'ladi. Hozir beraman. A, bu sanga, man buni teshib beraymi? Sipama. E, qarama, bu og'ir ekan, bunisini ber. Man Ey, qani sanlar, a, qayerda yur? Shumg'iyalar, bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Ko'chaga chiqma birortang. Ona, nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urishdim. Tovuqni qaytar, kattaxonadan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Bo'pti, sous qil, yevoramiz. Hozir men sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku, ona. Gaz nimaga? Mana. Ma, tarelkani olib kel. Hozir man sizlarga shashlik zo'rni qilib beraman. Dada, ko'mir yo'qaymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Yo, Ko'r qani buni. Pishibdi. Mana uyman. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Bratishka, bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. E, hozir? Mana, mana, yaxtaysiz, mana. Ye, rahmat. Maykan, hech bersam yuvaman. Ha ya? Aya, nima keragi bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. To, dadam aytdilar, ketmanimizni olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qaramon tog'ini o'g'illariman, issiqqa so'rib yurma o'zimni, olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo, qara, холодильник ka suv qo'yganim bu yoqda kirib bo'lib qolibdi. Bitta berchi. Ma, Vo, qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur, tarvuz kesdilar. Mana bora bo'lmasa. Aa, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman. Ustingni kir qilasan, kuchuklar. Onamla qo'shdik. A, uchalang. Mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. A, tamom, sen darsing qil. Xo'p. E, ona, mani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib kel deyapman. E, osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Mana bu. E, Ana, ona, ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Bor. Mana bu terdi. Man so deb bermadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor, bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. E, bu katta. E, gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir uradi, hozir uradi, qara. E, aytma-chi. Men senlarga darsingni qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Makam yo'q. Onajon, siz 8-mart bilan tabriklaymiz. Voy bacham, aynan aytingdan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkindan shkafga chiqma desam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nimasinda? Qizil choynikcha. Kaltak xo'rlar! Manikiga tegirma. Ha, parazitlar onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Tomdan tush maymunlar! Onam. Qizim, bitta achchiq choy damla. Quruq choy qayerda? Quruq choy qayerda turishini bilmaydi bu qiz. Senga faqat serial bo'lsa ko'chaga chiqib dugonlaringga baqir baqir biqir biqir g'iybat bo'lsa bo'ldi. Man nima qildim? Sen o'lling-ku. Nimaga? Ey, taki taki. Ya kallamni oy tayladlang, daga daga paga paga bilan. Bitingni ayirib taylayman, tayla qo'lingdagini. Ona o'ynayapmiz-ku. Ovozingni o'chir, jirt taylayman og'zingni, kirib uxla. Tegma. Tozalab, archa tug'maganman sen, turalmay, art toza toza art. Ish buyurganingizdan keyin o'zim qilaman, keyin oxirida tekshirasiz, o'rgatmang. Men gap qaytarma, gap qaytarma, qiz o'bay qiziga tosh bo'lgur, tozalab art deyapman senga. Bolalarim turinglar. Bolajonlarim, turamiz. Tur! Yaxshi gap tengingmasa senlarni turolmanglar deyapman. Ularni obedda uxlatish qiyin, uxlagandan keyin turg'izish qiyin. Qara uka, rogatga yasaymiz, rezin qo'yib, ko'z yumib o'tamiz keyin. Ketdik. Ha, Gulnora yaxshimisan? Bankalar yuvib qo'ydim, ikra yopaman. Sen o'zing yopdingmi, yo'qmi? Bu yoqqa kel! Yoshlik sani o'ylamagan kim. Sakramalaring uyqumni qochirdilaring. Bor undan agaratdagi o'tlan yullaring. Xola, siz ham ish buyuryapsiz-ku. Telefonga kelinlar maza qilib o'ynab ketasiz deyapsiz-ku. Mehmonni izzati 3 kun. Bor endi ishlarni qillaring. Qani kellaring, hovliga suv sepib supurlaring. Man suv sepaman. Men ham suv sepaman. Qani bo'linglar tez-tez uborkani qilinglar, bo'lmaysizlarmi tez-tez? Xolaman charchadim. Ha, endi boshladik-ku. Men suv ichaman. Bor, vodoprovoddan ich. Yo'q, menga magazinni olib bering. Menga magazinda мороженое olib bering bo'lmasa. Xo'p, mana shu ishni tugatlaring, keyin olib beraman. Cho'tga kelib katta xato qildik deyman-da aka. Мороженое ga uchdik, мороженое ga uchdik. Ha, jiyanlar, urmanglar. Amakim keldilar. Amakim! Bizanikiga ketasizlarmi? Ketamizmi? Lekin xolam ko'p ishlatyaptilar. Ketsak мороженое olib berasizmi? Ha, ketdik, yuringlar, olib beraman. Ha, xotin nima deysan? Zaldorlarni terish kerak. Böyle jiyanlar aytaman hozir. Yeb bo'ladi. qochdik. Ey, ketdik, bombasi tashlaymiz. Tapichka bilan cho'mingda tayga shisha bor ekan buni. Ha. Qaranglar, o'zi ichidan o'taman, sana. Voy, voy, voy. Qani, qani. Qaranglar, salto o'tamiz. Men ham salto oshaman. Bombachani ko'rdik hozir, jim etdi. Qochinglar, qochinglar. Qo'shni otaman, kim birinchi olib chiqish, hayda. Ket. Men top chiqaman. Man uydan shampun olib keldim. Ey, menga qolmadimi? Ana bir kiyib olaman. Nimaga tushmayapsizlar? Hozir eshak oqib ketsin. Eshak? Ketdik, undan ko'ra qumga o'tamiz. Davay. Qizlar ham cho'milib. Ketdik. Lapi? Bizlarni poylash tomosha qiladigan ishing yo'qmi? Bas, yo'qol. Poyla bo'ldik. Menga ham narsa ber. Ma. Qolmabdi-ku. Uyimizga bir blok bo'lib borsang bitta senga beraman. Rahmat, jo'rajon. Bu zo'r tabiiy-da. Sanlar hammangni onang qo'liga cho'p bilan qidirib yuribdi. Onam! Yoshlik sani o'ylamagan kim. 1 oktyabrga ustozga sovg'a pul. Ammo olib kelsang, ustoz xursand bo'ladilar. Ertaga olib kelaman, bo'ldi. 78, 79, 80. Sardor bersa to'liq bo'ladi. Nima olamiz keyin? Mana men olib keldim. Man sovg'aga ketdim bo'lmasa. Ya men ham boray. San darsga kir, bizani so'rasa sababli deb qo'y. Bitta so'ralaylik. Puling bormi? Sovg'ani puli bor-ku. Keyin sovg'aga yetmaydi. Xavotir olma, pul ko'p bo'lar. Yetadi. Shahboz, man ustozga pul olib keldim. To'ylar to'liq bilan sovg'a olamiz endi. Kontrga boraylik. Pul yo'q-ku. Ke. Ha, yedingmi? Man och qoldim, xotdog yemaymizmi? Puling bormi? Man sovg'ani. Xavotir olma, pul yetadi. Ish qilib yetsin-da. Yetadi. Ustoz, 1 oktyabr ustoz murabbiylar kuniga bag'ishlab sizga sovg'a oldik. O'g'ri bo'libsizlar-da. Sovg'ani beringlar. Sovg'a bor, sovg'a bor. Men sizlarga nima degandim, kaltakxo'rlar? Qo'noq keldilar. O'zi bitta chiqib tashladik. Senga balo bormi? Ko'ylak bilan cho'mildim-ku. Yer cho'milmay, it bola, kir uyga. Ey, bo'llaring tez-tez yerlar chopib qil. Ha, qilolmiz-ku. Tezlashlaring, g'azilla, bo'l tez-tez. Ana endi hamma joyimiz chang bo'ldi, cho'milishib sota olamiz. Ket, давай, давай shunday qilamiz. Ona, ishlar qilib o'ylik, hamma yo'g'imiz chang bo'lishunga ariqqa borib. Ha, hozir suv tayyorlayapman, bolam. Yo, siz avora bo'lmang, biz ariqqa borib bitta-bitta tashlab. Rahmat, mazza qildik. Kirib aytgin, loy qildik, hamma joyimiz loy bo'lib, bitta tashlab kelaylik de. Ha, bugun. Tangimni qo'lida qirol tabibi o'limi oldidan yozgan xat bor ekan. Endi hech kim nega noto'g'ri Ona, akam bilan loy qildik o'sha. Million marta aytaman, serial ko'rganimni xalaqit bermagin deb sen kuchuklarga. Nima bo'lib tugadi endi hozir mana? Nima bo'lib tugadi? Qo'lim chakki bo'ldi. Qanday aytavermagin, bar bormaymiz cho'milishga. Gazga issiq suv qo'yib ustimizdan quyamiz. Bilar ekansizlar. Cho'milishga ruxsat olib bersang, senga nasihat beramiz. Yanga Shahboz erkaklar bilan cho'milishga borib keldi. Yo'q dedilarmi? Hammang uxlab bet bo'ldi. Man yotishim kim yotdi? Yaxshi yotib turinglar. Qisib yotay. Uyg'onmadilarmi? Yo'q. Ketdi. Suv tagi kim ko'p o'tirsa o'ynaymizmi? Давай. Ona, men bular aytgan kelgandim. Bu yoqqa chiq! Yoshlik sani o'ylamagan kim.